Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşı alımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya gün tertibinde bulup atkan muhim haberlerine huzurunla sunuş kıtırışımız. Kınavsızlı kıtınlar ekranımızı bulsun. Lop nahisindeki çoğun lager aşkarlandı. Xitoyning Birlashgan Millatlar Tashkiloti yig'inida Sharqiy Turkistonda ta'sis qilgan lagerlarni inkor qilishiga ergashib, muhojiratda yashayotgan Uyg'urlar bo'lsin yoki Sharqiy Turkistonda yashayotgan Uyg'urlar bo'lsin, Xitoyning Sharqiy Turkistonda ta'sis qilgan lagerlarni fosh qilishga otlanmoqda. Chet ellarda yashayotgan Uyg'urlar o'zlarining tuqqanlarining lagerlarda sababsiz qamalganligi haqida dodil o'ttirg'i chiqib, Xitoyning Sharqiy Turkistonda elib berayotgan jinoyatlarni fosh qilsa, yana bir tarafdan Sharq Turkistonda yashayotgan qarindoshlarimiz mo pidakarlik bilan lagerlarning suratlarini va uchurlarini oshkorlamoqda va chet el matbuotlarida Sharq Turkiston masalasining kun tartibga kelishi kuchaymoqda. Yaqinda Sharq Turkistonning Xotan Lob naisi Simut Zavodi yendagi cho'ng tarbiyalash lagerining surati ijtimoiy uchur vositalarida tarqaldi. Turkiyada yashayotgan Uyg'urlar suratdagi bir qancha kishining Lob naisi Chahorbog' yezisidan ekanligini, o'zlarining ularni tunuydiganligini, bir qancha kishining Yurunqash bozoridan ekanligini, suratdagi o'rin dal Lob naisi Simut Zavodining yeni ekanligini bildirib guvohlik berdi. Undan boshqa Xotan shahri Laskuy bozorida cho'ng bir lagerning borligi, Yurunqashdagi texnikumni lager qilib ishlatayotganligi, Xotan shahridagi ekivitilgan rayonda cho'ng tipdagi lagerning borligi oshkorlandi. Egallanishcha Lob naisi Simut Zavodi yendagi lagerda 5000 dan ortiq kishining solanganligi bildirilmoqda. Yana bir tarafdan Oqsu viloyatining 230 ming nufusliq Onsu nahisida 4 lager borligi, bu lagerlarda 30 ming atrofida kishining solinib yotganligi oshkorlandi. Qashqarda tutqun qilingan Uyg'ur tijoratchilarining kimliklari oshkorlandi. Yangi egilgan ma'lumotlarimizga asoslanganda, yaqindan beri Xitoy rejimi Qashqardagi tunilgan tijoratchilarni keng ko'lamlik tutib kesibotgan yoki lagerlarga solgan. Qashqarda tutqun qilingan tunilgan tijoratchilarning ismliklari tövendikicha. Birinchi Qashqar shahar Nazarbog' yeza 11-chi kent Juma masjidining muazzini, shundaqli mashina savdogari Ilg'or To'xta tutqun qilinib 11 yil kesibitilgan. Ikkinchi Qashqar shahar Nazarbog' yeza 6-chi kentda o'ltirishliq shakar tijorati bilan shug'ullanadigan Qosim Ajim shakarni 10 yildan yuqori kesgan. 3-chi Qashqar shahar Nazarbog' yeza 11-chi kentdan tijoratchi Mamat Tursun Qozi tutqun qilinib 10 yildan yuqori kesilgan. 4-chi Qashqar shahar Nazarbog' yeza 11-chi kentdan tijoratchi Qodijon Rahim sababsiz tutqun qilinib 15 yil kesilgan. 5-chi Qashqar shahar Nazarbog' yeza 11-chi kentdan tijoratchi Imom Ansori 10 yildan yuqori kesilgan. 6-chi Qashqar shahar Nazarbog' yeza 11-chi kentdan tijoratchi Anvarjon Rahim sababsiz tutqun qilinib lagerga qamalgan. 7-chi Qashqar shahar Nazarbog' yeza 11-chi kentdan Sherib Ansori 5 aka ukalarining hammasi turmaga solingan. Ular 7 yildan 11 yilgacha kesilgan. 8-chi Qashqar shahar Nazarbog' yeza 11-chi kentdan Abdurashid Abdulla oila bo'yicha tutqun qilingan bo'lib, qancha yil kesilganligi aniq emas. 9-chi Qashqar shahar Xongdi yeza 4-chi kent 8-chi mahalladan tijoratchi Mamat Turg'un Qurban Xitoy saqchilari tutib ketgandan keyin izdiriki bo'lmagan. 10-chi Qashqar shahar Nazarbog' yeza 11-chi kentdan tijoratchi Sodiq Avaz sababsiz tutqun qilinib izdiriki bo'lmagan. 11-chi Qashqar shahar Nazarbog' yeza 11-chi kentdan gelam tijoratchisi Abduqayyum Tavakkul va Elijon Tavakkul akufkular turmaga solingan. Ularning qancha yillik kesilganligi noma'lum. 13-chi Qashqar shahar Nazarbog' yeza 6-chi kentlik gelam tijoratchisi Saypulla Mamat turmaga solingan, qancha yil kesilganligi noma'lum. 12-chi Qashqar shahar Nazarbog' yeza 11-chi kentdan Qashqar shahrlik boj idorasining sobiq boshlig'i Mamat Ali Damolli tutqun qilinib 11 yil kesilgan. 13-chi Qashqar shahar Yovog' ko'chi boshqarma Jonqo'rg'on mahallasidan Rozi Hojim, Matrahim va Abduqayyum Matrahim akufkular oila bo'yicha tutqun qilingan, ularning hozirgi ahvoli noma'lum. Xitoyning Qaramayda 10 ming kishilik yer osti turmasi elayotganligi ilgari surildi. Italiyadagi bir tor jurnali Xitoy doiralarining Qaramay shahrida 10 ming kishilik yer osti turmasi elayotganligini ilgari surdi. Zimiston nomli mazkur diniy erkinlik va kishilik huquq tor jurnalining yerlik uchur manbalaridan egilishicha,
Мәзкүр түрмә Қарамай шәһәренең гәрбедеке Айкөл су амбырды селенмақты кән. Хәбәрдә яр асты түрмәнең яр йөздән 5 метр чыгып турыдыганлыгы, яр асты чөңкүрлыгы 40 метр килдыганлыгы, курылышның 10 мең кеше патыдыган кылып лаһиләнгәнлеге илгәре сүрелгән. Халыкара ахбарат васларының якынкы хәбәрләрдә Хытай даирләренең Шәрык Түркстандагы йыгывелеш лагерләре ва сиясәт тәрбиялеш мәркәзләрен киңәйтеп аткынлыгын белдергән иде. Zimistan jurnali yaqinda e'lon qilgan bir xabarida Xitoyning doktorxona, zavod, maktablarni maxfiy tutib turish o'rinlariga o'zgartirib atganligi, ba'zi lagerlarda odamning ko'pligi tufayli tutqunlarning karavatini tang ishiltishga navbatlashib uxlashga majburlanayotganligi ilgari surilgan. Yaqinda bir kishilik huquq tashkiloti rayondagi lager va tarbiyalash markazlarida 3 milliondan kishining tutib turilayotganligini bildirgan edi. Washington kuzatuvchisi Trump hukumatining Uyg'ur masalasida texamo qattiq bo'lishi kerakligini bildirdi. Amerikadagi nufuzli bir jurnal 20 avgust maqola e'lon qilib, Trump hukumatining Uyg'ur masalasida texamo kuchli inkas qaytarishi kerakligini bildirdi. Washington kuzatuvchisi jurnaldagi mazkur maqolada ta'kidlanishicha, Xitoy raisi Xi Jinping o'z siyosatining Xitoy xalqining turmushini yaxshilab Yer shari iqtisodining taraqqiyotini olg'a surdiganligini bildirsimi, lekin uning hukumatining Uyg'ur fuqarolariga tutgan muomilasi Shining yolg'on so'zliganligini isbotlab bergan. Xitoyning Uyg'urlarni xorlashi Xi Jinpingning yer shari strategiyasining axloqsizligini oshkorladi sarlavhalik maqolada Tramp hukumatining buningga texamo kuchli inkas qaytarishi kerakligi ta'kidlangan. Maqolada 1 milliondek Uyg'urning qayta tarbiyalash lagerlariga qamalganligi eskartilib, Шиның чапармәлләре бу лагерларны кәсби тәрбиялеш мәркәзе дип аклысымы, бирок уныңда yetip чыкканларның башкача төшендирип атканлыгын билдергән. Мақалдә мондак диелгән: "Улар үзләренең халыганча туткын кылынганлыгы, катты хорлашка учырганлыгы, идеясын үзгәртишкә мәҗбурланганлыгын баян кылышыды. Улар чаккан бу истираплар Хытайның уйгырларның дини эркинлеген, мәдәнияте ва кишилек хукугы караткан кәң көләмлек бастырышының faqat birli yuzi xolos. Maqolada prezident Trampning davlat mudofaa ministri Jem Mattis, tashqi ishlar ministri Pompeoga yo'l-yo'riq berib, Xitoyning zo'ravonlikka qarshi tadbirlarni ikki hissa kuchaytirishi, yangi ittifoqdoshlarni qo'lga keltirib, insoniyatning kelajagini qo'g'dishi kerakligi ta'kidlandi. Amerikaning Xitoyga yurgizgan 16 milliard dollarlik tamojna beji atidan boshlab yo'lga qo'yildi. Amerika bilan Xitoy bugun Washingtonda 2 kunlik savdo suhbatini yana boshladi. Bu ikki tarafning o'tgan qatimlik savdo suhbati mag'lub bo'lgan 6-chi oydan beri tunji qatim qayta suhbatga o'ltirishidir. Wall Street Journal gazetining seshanba kuni oshkorlashicha, garchi ikki taraf qayta suhbat o'tkizsimi, lekin Trump hukumatı Xitoy mahsulotlariga tamojna beji qo'yish planini davomli ijro qildi ekan. Trump hukumatı ilgari 2-nji turkumda 16 milliard dollarlik Xitoy eksport mahsulotiga tamojna beji qo'ygan. Reuters'ning seshanba kuni bergan xabarda qayd qilinishicha, Trump hukumatı 16 milliard dollarlik tamojna beji planini ati payshanba kunidan boshlab ijro qilinishga boshlaydi ekan. Wall Street Journal gazetining xabarida bugun boshlangan Amerika-Xitoy savdo suhbati Trump hukumatı 200 milliard dollarlik Xitoy eksport mahsulotiga boj qo'yishda davomli ching turayotgan bir mazgilda boshlangan. Xabarda vaziyatdan xabardor zotlarning so'zi naql keltirilib, Xitoy taraf savdo ixtilofini hal qilishning konkret bir loyihasini o'ttirg'i qo'ymig'icha, prezident Trampning Xitoyga davomli besim ishiltidiganligini bildirgan. Yaqinda amerikalik jurnalist Larry Diamondning Wall Street Journal gazetida e'lon qilingan bir analizida, garchi Amerikadagi liberallar prezident Trampning savdo siyosatini tanqid qilsa-mu, lekin Hindiston, Tayvan, Hong Kong, Filippin, Yaponiya, Indoneziya Vietnamda davlatlardagi fuqarolarning Trampni qo'llaydiganligi, ularning oxiri Xitoyga taqobil turadigan bir Amerika prezidenti chiqdi deb qaraydiganligini ilgari surgan. Reuters'ning xabarida ilgari surilishicha, prezident Tramp bugun boshlangan Amerika-Xitoy savdo suhbatida ilgirlash bo'lishidan umid kutmaydiganligini ta'kidlagan. U Reuters agentligiga qilgan so'zida o'zining Xitoy bilan bo'lgan savdo ixtilofini hal qiladigan bir qarallik vaqt jadvali yo'qligini bildirgan. Lekin Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi tunugun bayonot e'lon qilib, savdo suhbatining natijaga erishishini umid qildiganligini bildirib, Xitoy tarafining suhbatdan burun har xil inkoslarda bo'lishni xohlamaydiganligini ta'kidlagan edi.
Hürmetli televizyon görüşler, şuna kılıp bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ayetki programımızda görüşükçe sizlerine Cenab-ı Allah'a tavşırımız. Şuna kılıp program ahırda ekran arkasındaki barlık hizmettaşlarımıza köptün köp rahmet eydim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.